Bitta naq o'ylamay gapiring, biladi. Zo'rmisiz? Naq Yozasanmi? o'ylamang. Naq o'ylamang. Ikkinchi shartim. Ikkinchi Naq shartim. o'ylamang. Rahmat, Nosir aka, yaxshimisiz? E, boshqa, e, cho'choqcha videochilarga naq o'ylab gapirasan. Menga gaping Ikkinchi o'tkazolmaysan. sharti. Begodan yuqib yuboraman men seni. Ey, Begodan o'g'ri, yuqib yuboraman, ey. nimaga Begodan demadi yuqib o'sha? yuboraman. Eshit Begodan shartimni, yuqib yuboraman, Kunta. naq qo'y. Begodan yuqib Shartimni yuboraman, naq eshit. qo'yaman menga. Azamat Husayn, Shartimni menga eshit. poq qo'y, naq qo'y. Men hokimman. Shartimni eshit. Shart. Ikkinchi shartim. Nimaga Dimani eshagini o'g'irlading? Kunta desam, cho'choqcham turdi-da, bobo deysan. Давай. Sizga qo'yadigan dema, men balkon ittaraman mana shu bolani, ishoninglar. Ishoninglar, Uchinchi shartim. ketadi, ittaraman men mana shu Uchinchi bolani. shartim. Bo'ldi, Mo'yin aka, bo'ldi. Men so'ramadim sizdan, Mo'yin aka. Uchinchi Normal shartim. urmang. Dimaga qarshi urmaysiz, menga qarshi ham urmas ekansiz. Uchinchi shartim, eshit. Ey, gaday, kimsan desam, oppo dodalarim keldi, gadayman endi, yutolmayman deysan. Давай. Uchta shart berdim men senga. Men san tarelka sindir, ko'tingdan alov yo'q, oqizib bir nimalar yo'q demayman. Oddiy shart beraman men. Ikkinchi shart nima? Nima deyish kerak? Ikkinchi shart. Люди. Ey, o'g'ri, nimaga Dimani eshagini o'g'irlading desam, cho'choqcham turdi-da, endi nima qilay bu deysan. Tamom. Azamat aka, Azamat aka, aka o'zida Bomangi bo'ling olma aka. seni, indamay o'tir. Telefon. Eshagi o'g'ri bila. O'ynab. Telefon shart bering. Dima, Ne eshagini o'g'irlasan Dimani? Dima, san eshak bo'lib hangriysan. Aka, Bo'ldi. Rashid! Ha, yo to'xta, Rashid aka shart bajaradi. Nimaga o'g'irlading? Ha, Rashid! Rashid! Nima deyapti bu? Eshaklar. Qo'y. Sabr qilib turinglar. Bular Ajalam ikkalasi keldi. uyda nima qilib yuribdi? Palopon, sen gapirma. Matkangni yulaman men seni, matkangni. Ey. Rashid aka, Matkangni yulaman. yo'lda o'tirgan odam gaplashmaydi. Men qisib o'tirgan. Ha, shart, давай. Sizga emas. Jim o'tiringlar endi, давай, shart. Gaplashyapman bilan. M5 aka, tashlab ketmang endi. Best Oz aka, ko'ramiz. yarik tashlab ketmang endi. Bilaman. Bilaman. Ketdim bir raund, давай. Bos. Bir raund emas, qanaqa bir raund quyit qilyapsizmi? 1 minut 15 sekund. Men bilmayman qanaqa Quyit o'ynayapsan, qilyapsizmi? qandan bilay? 10 marta deng, 15 marta deng. 10 marta 10 deng, marta. 15 marta. TikTokda qanday o'ynardingiz? TikTokda bizlar bilan shuni o'ynang. 10 marta, 10 marta, bo'pti. Bos, startni naqd. Ey, Rashid o'g'ri, gaday. Nima deyman eshagini o'g'irlading? Aka, shu cho'choqcham turibdi-da. O'sha payt deyman, desin, давай. Cho'choqcham. Enangni olmagin, Enangni olma. Rahim aka. Haromi qisdi. Bitta qilyapman. Kallangga qultog'im. Pidara. So'ksangiz ham mayli, bitta vaqt qilyapman. Rashid, gaday, o'g'ri biladi. Nima deyman eshagini o'g'irlading? Aka, cho'choqcham qichigandida, shu bir sop kelay dedim, boqqa borib. Zo'r. Io, io, io. Voy bila. Eshak. Ey, gaday Rashid, nima deyman eshagini o'g'irlading? Akajon, nima qilay? Hamma haromilar spitib yotdi. Eshakdan yaxshi yo'q. Demak, kasalliklar bo'lar ekan, aka. Voy haromi. Io, io, io. Enangni olma, io. Pidara, bitta shitam olmayapsan, Ishda gandon. bo'ldi, давай. Ey, Rashid, odam yo'q. Hozir bitta. Shartqi. Rashid gaday. Endi u ham Rashid gaday. Nima eshak Aka o'g'irlading? bitta pak qildi. Akajon, shu cho'choqcham turgan, cho'choqcham qichigandida shu uchun. Io. Bu safar yaxshi qopmadingmi deyman, bir marta bo'ldi. Dema, o'ynaylik, og'alar, bittagina olib beringlar shu gadayni Ketdik, menga. og'alar. Bittagina Go. olib beringlar, og'alar. Bittagina Ben olib bularga beringlar shu konsert gadayni, qo'yib beraman. iltimos. Bittagina olib beringlar, og'alar, shuni. Barko. Go, og'a. Bittagina olib beringlar. Nima so'rashdi ham. Dema, o'yna.